Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve in şi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah subhanahu ve ta'ala'nın tenlengen nebileri aleyhimussalatu vesselam hammeleri siz bilen biz üçün örnek barçalarıge bir seviyede iman getirip aralarını farklamazdan ularının her biriden ibret alış, örnek alış, siz bilen biz mumun Müslümanlarının burçumuzdur. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an'da kıssalarını getirgen nebilerden birileri Şuayb aleyhisselam buladılar. Şuayb aleyhisselam'ın nam-ı şeriflerini Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de 10 marta zikir kılgan. O kişinin kıssalarından türlü parçalar A'rab suresi de, Hud suresi de, Şura suresi de ve Ankabut sureleri de kirgan. Şuayb aleyhisselam özleri nesil, nesep cihetiden ataları Mikil ve babaları Yescir arkali İbrahim aleyhisselam'ın oğulları Medyen'e baradı. Yani Şuayb aleyhisselam'ın nesepleri hem İbrahim aleyhisselam'a yetip baradıgan bir nesepdir. İbrahim aleyhisselam'ın bir neçe demek o şey farzantlardan tarargarlarının içi de Medyen degeni hem bugün ana şu Medyen'in nesepine Şuayb aleyhisselam'ın nesepleri yetip baradı. Bu Mahbub Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın anaları Lut Peygamber aleyhissalam'ın kızları buladı. Şuayb aleyhissalam Medyen namlı yerde yaşadılar. Yani katta babaları Medyen'in ismi ana şu Medyen yaşayan yerini kabilesine kabileden vatanına isim bulup Madiyan degan diyar, hozirgi Iordaniyani Aqaba degan ko'rfasidan boshlab Misrdagi Turu Sinogacha o'tgan maydonlarni, yer hududlarni o'z ichiga olgan bo'lgan. Shuayb alayhisalom ana o'sha yerda yashab, o'sha yerdagi qavmga nabiy bo'lganlar. Bu qavmni, bu diyorni Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'nin özüde başkaça bir nam bilen hem namlaydı ve onlarını Ashabul Eyketi deyip aytadı. Eyke degeni Arap dilinde darahları cüde ziç uçup osup şahları birbirine kirişip gitken ormanga eyke deyiladı. Ana oşa Medyen diyarı Sir Darah diyarıken ormanları ziç eken, ormandaki darahlarının şahları ziçli giden birbirlerine çırmaşıp kirip gitken eken. Ana o işe itibardan ziç ormanlık diyar deb atab, Medyen kavmini, Şuayb aleyhissalatu vesselam'ın kavmlarını Ashabul Eyketi hem degen ekenler. Ana o kişi, ana şu yerge Allah Subhanahu ve Teala'nın tarafından nabi kılıp yubarıldılar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ana şu halatını hem aytıp ve ila Medyene ahahum Şuayben. Biz Medyen'e ularının biraderleri, yani özlerinden çıkan şahs Şuayb'ni nabi kılıp yubardık diye. Şuayb aleyhisselam öz kavimlerine nabi bulup Allah'ın elçisi bulup gelgelerinden keyin öz biraderleri
boshqa nabiylar nima desa, ana shu gapni aytdilar. Ya qavmi ittaqulloh. Ey qavmim, Allohga taqvo qilinglar. Malakum min ilohin g'ayruh. Sizlar uchun Allohdan boshqa ibodat qiladigan iloh yo'q. Yolg'iz Allohni o'zigagina ibodat qilishingiz kerak. Yana boshqa yerda la as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa alalloh. Men nabiylikni, payg'ambarlikni, da'vatni sizlarga yetkazganim uchun haq so'ramayman. Ajr olmayman. Meni ajrim, savobim yolg'iz Allohning o'zidan bo'ladi kabi gaplarni aytdilar. Lekin qavm bu gaplarga kirmadi. Shuayb alayhisalomni yolg'onchiga chiqardi. Kazzaba ashabul aykati al-mursalin deydi Alloh taolo. O'sha o'rmonzor yerlarning aholisi, ya'niki Madyan aholisi nabiylarni, yuborilgan payg'ambarlarni yolg'onchiga chiqardi. O'zi aslida ular Shuayb alayhisalomnigina yolg'onchiga chiqardilar. Lekin Alloh taolo barcha payg'ambarlarni demoqda. Chunki Qur'onda zikri kelgan, Alloh nabiy qilgan zotlardan bittasini inkor qilish hammasini inkor qilish bilan barobar bo'ladi. Ana o'sha Madyan qavmining kofirlari Shuayb alayhissalomning shaxslarini, nabiyliklarini inkor qilish bilan birga, demak barcha nabiylarni inkor qilganlik gunohiga qoldilar. Shuayb alayhissalom bu sarkash qavm bilan juda ko'p tortishganlar. Shuayb alayhissalomning qissasida kelgan oyatlarda ko'proq mana shu tortishuv hikoya qilinadi. Shuayb alayhissalom ularga yaxshi uslub bilan da'vat qiladi, ular qaytaradi. Shuayb alayhissalom ularga Allohning bergan ne'matlarini eslatadi. Siz oz edingiz, ko'p qilib qo'ydi, shukr qiling deydi. Ular bo'lsa har bir da'vatni, har bir chaqiriqni, har bir va'zni, nasihatni qaytarishaveradi. Ko'proq urg'u berilganligi ularni tarozidan, o'lchovdan urib qolishlari. Vala tabxasun nasa ashya'ahum. Odamlarning narsalarini urib qolmanglar. Va ofu bil kayli val mizani. O'lchov va mizon tortuvini to'g'ri qilinglar. O'lchovda, tortuvda odamlarning haqqini urib qolmanglar kabi gaplar ko'p keladi. Bundan kelib chiqadiki, Madyan qavmining asosiy jinoyatlaridan biri inson haqlarini poymol qilish. U haqlar moddiy haqlar bo'lsa ham baribir, ma'naviy haqlar bo'lsa ham baribir. Chunki iymonsizlik, e'tiqodsizlik, Allohga ishonmaslik turli jinoyatlarni kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Madyan qavmining iymonsizligi ham, ibodatsizligi ham ularni ichida iqtisodiy jinoyatlarning tarqalishiga olib kelgan. Ana o'zimiz tasavvur qilib ko'raylik. O'lchov bor. O'lchov, biror narsani, masalan, uchun uzunligini o'lchaydigan o'lchov bor. Savdoda shu ishlatiladi. Ana shu o'lchovni hamma birga kelishib, mezon qilib, o'lchov qilib, adolat nimasilik tarozisi qilib olgan. Birov bir narsani sotadigan bo'lsa, o'lchashda uzunligini o'lchaydimi yoki chelakka o'xshagan narsaga solib, bir chelagi bunchadan deb sotayotgan meva-cheva dondullarni o'lchaydimi? Hammasiga odamlar kelishgan bir xil bo'lishi kerak. Lekin kimdir shundan tarozidan urib qolyapti. Adolat deb kelishgan narsani qo'ygan, nariyoqda bir odam ishonib qarab turibdi. Bu yoqdagi tortib berayotgan, o'lchab berayotgan hiyla qilib, nayrang qilib birovga kam o'lchab beryapti. Ana shu ko'ziga tik boqib turib, hamma kelishuvlarni oyoq osti qilib turib,
birovni haqqidan urib qolib o'lchovchi odamni albatta iymoni bo'lmaydi. Axloqsiz odam bo'ladi u. Uyatsiz odam bo'ladi. Iymon e'tiqodni bir pulga olmaydigan odam bo'ladiki, birovni haqqini urib qoladi. Bu juda katta jinoyat. Nihoyatda og'ir musibat. Ana o'sha Madyan deb atalgan joy, Aqaba ko'rfazi bilan Sinoni o'rtasidagi joy, Shom bilan Arabiston yarim orolini karvon yo'lida turgan. Demak, ularning ko'pgina faoliyatlari tijorat bilan bog'langan. O'lchov, tortish, bozor ishlari, oldi-sotdi ishlari ko'p bo'lgan, chunki karvonning yo'lida ular. Ana o'sha qulay fursatdan foydalanib ular odamlarni haqqini urish ila harom yo'l bilan mol pul topish, boylik topish, maishat o'tkazishni o'zlariga kasb qilib olgan ekanlar. Yana boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo aytadiki, yo'lda o'tirib olib odamlarni qo'rqitavermanglar. Ya'niki karvon yo'llari o'tiribdi, ular o'tirib olib uni qovaraman, buni qovaraman deb odamlarga har tarafdan tahdid qilishar ekan. Qo'rqitishar ekan. Do'q popsa qilar ekan. Moddiy tarafdan, ma'naviy tarafdan zarar yetkazishni, demak, odamlarga e'lon qilishib turar ekan. Mana shu narsalarning hammasi faqat va faqat iymonsizlik hukm surgan diyorda, e'tiqodsizlik bor joyda, odob, axloq, adolat, omonat paymol etilgan yurtdagina bo'lishi mumkin. Ana Shuayb alayhissalom mana shu narsalarni yo'lga solish, Allohning amrini yetkazib, ularni hammasini to'g'rilash, adolat tarozisini to'g'ri o'rnatish uchun kurash olib bordilar. Albatta, u kishiga oz sonli kishilar iymon keltirdi. Hammalari o'sha Nabiy sallallohu alayhi va sallamni aytganlarini qildilar. Mo'min musulmonlar bilan kofirlarning orasida ham tortishuvlar bo'lib o'tdi, odatdagidek. Har xil holatlar bo'ldi. Lekin haligi navbokar qavm, iymonsiz qavm har xil gap, so'z, bahonalarni topdi. Ba'zi vaqtda hay Shuayb, seni namozing bizni otalarimiz qilayotgan narsani tark qilishga undaydimi deb o'zlarini qo'yib namozlarini masxara qilishdi. Ibodatlarini masxara qilishdi. Va boshqa ko'pgina beodoblik gaplari, bepisandlik gaplarini aytishdi. Ana shu holatlar hammasi bularning o'zining boshiga balo bo'lib keldi. Oxiri iloji qolmagandan keyin Shuayb alayhissalom duo qilishdan boshqa iloj topolmadilar. Robbana iftah baynana va bayna qavmina va anta khayrul fatihin deb duo qildi. Aytdilarki, Robbimiz, biz bilan qavmimizning orasini o'zing ochib qo'ygin. Albatta, seni o'zing ochuvchilarini eng yaxshisan. Ya'ni bular bilan endi biz aloqa qiladigan holimiz qolmadi. Orani ochib qilib qo'yish kerak. Ulardan umidni uzdik. Iymon keltirmas ekan, Allohning aytganiga yurmas ekan, nabiyning so'ziga kirmas ekan, yaxshilikni tushunmas ekan degan gap. Ana shu holatda Alloh subhanahu va taolo bularni zilzila balosi bilan hammasini, demak, halok qildi. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, ularni biz zilzila bilan oldik, diyorlarida to'kilib qoldilar. Shunday tutdek to'kilishdi-da, qimirlasha olmay qoldi hammasi. Boshqa bir oyatda qichqiriq deyiladi. Tafsirchilarimiz Jabroil alayhissalom qichqirganlar. Jabroil alayhissalom qichqirgan bo'lsalar, shu qichqiriqni zarbidan zilzila bo'lganda hammasini to'kib qo'ygan. Fa asbahu fi darihim jasimin. Jasim degani shu to'kilgan, qimlamay qolgan, turgan joyida qatib qolgan. Ana shunday baloga uchratdi. Alloh mana shu, demak, hodisani o'rnak qilib mana shu
qissani oxirida aytadiki, auzu billahi minash shaytonir rojim, law anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatan minas samai wal ard dedi. Agar shu qishloq, qishloq shahar aholilari iymon keltirsalar va taqvo qilsalar edi, biz ularga osmonlar u yerdan baraka eshigini ochib qo'yardik. Demak, insonni bu dunyodagi hayoti barakotli bo'lishi, serob bo'lishi, farovon bo'lishining asosiy sababi Allohga bo'lgan iymon va taqvo ekan. Agar shahar qishloqlarining aloqasi aholisi shu haqiqatni bilib yetsalar, Allohga haq iymon keltirsalar va Allohga haq taqvoni qilsalar, Alloh ularga osmonlar va yerdan baraka eshiklarini ochib qo'yishni va'dasini qilyapti. Lekin ming afsuski, bu haqiqatni ular tushunmadi. Shuayb qavmi iymon keltirmadi, taqvo qilmadi. Ularga Alloh taolo osmonlar va yerdan baraka eshigini ochmadi, balki yopib qo'ydi. O'zlarini hammasini halok qildi. O'rnida to'kib qo'ydi. To'kkanda ham tutdek to'kdi. Ulardan birortasi sog' qolmadi. Faqatgina Shuayb alayhissalom va u kishiga iymon keltirganlargina qoldi. Mana shu oxirgi oyat barcha zamonlar uchun, barcha makonlar uchun, barcha qavmlar uchun umumiydir. Kimki barakot bilan yashayin desa, mani uchun osmon va yerlardan barakot eshiklari ochilsin desa, ana iymonli bo'lsin, taqvo qilsin. Ana shunda xayr baraka bo'ladi. Baraka degani birovni moli pulini hisobi ko'p bo'lishida emas, balki o'ziga yuqishida. Ana shundan rohat farog'at topishida. Odamlarning nihoyatda ko'p pullari bor. Sanoqlarini o'zi ham bilmaydigan darajada bo'lishi mumkin. Lekin iymoni yo'qligi uchun, taqvosi yo'qligi uchun haligi molu mulk unga baraka bo'lmaydi, balki balo ofat bo'ladi, boshiga turli mushkulotlarni jalb qiladi. Iymon e'tiqodlik, taqvo ibodatlik odamlarni moli ko'p bo'lmaydi. Moli juda ham hamma yoqqa sig'ib ketmaydigan darajada ko'p bo'lmasligi mumkin, lekin barakasi bor. O'ziga yuqadi, oilasiga yuqadi, farzandlariga, qavmi qarindoshiga asqotadi. Sog'likda, salomatlikda, farog'atda, rohatda ibodatini qilib, shukrini keltirib, tinch omon, sog' salomat yashab boradi. Ular o'zlariga berilgan mol-u mulkni Allohni siylovi deb biladi va Allohga shukr keltirib, Alloh buyurgan yerlarga sarflaydi, baxtini, saodatini topadi. Boshqalar esa ular mol-u mulk uchun yashaydi, mol-u mulkka qul bo'lib qoladi, o'sha xo'jayini mol-u mulk bo'lib, nimani buyursa shuni qilishga yuguradi. Iymonni tark qildisa tark qiladi, yolg'on gapir desa yolg'on gapiradi, odamlarni alda desa Shuayb alayhissalomni nobakor qavmiga o'xshab odamlarni aldaydi, haqqini urib qoladi, tarozidan uradi, o'lchovdan uradi, yolg'on gapiradi, hamma tarafdan ana shu mol-mulkni buyrug'ini bajaradi. Alloh bunday bo'lishdan o'zi saqlasin. Doimo iymon bilan, taqvo bilan yashashni Alloh taolo barchamizga nasib qilgan bo'lsin. Shuayb alayhissalomni qavmidan ibrat olib, o'zimizni, hayotimizni xayrli, barakatli qilib, iymon, taqvo asosida hayot kechirishni Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga nasib qilgan bo'lsin.